Eliqala tumanida ma'naviyat festivali doirasida o'tkazilayotgan Yangi O'zbekistonda El Aziz Inson Aziz g'oyasi ostidagi tadbirlar tuman madaniyat markazida davom etdi. Eliqala ovul fuqarolar yig'ini faollari va aholisi bilan o'tkazilgan uchrashuvda taniqli aktyor va aktrisalar, san'atkorlar va shoiralar ishtirok qildi. Yuqori kayfiyatda boshlangan tadbirda xalqimiz suygan ijodkorlar dastavval barcha yig'ilganlarni jonajon O'zbekistonimiz mustaqilligining 31 yilligi bilan tabriklab, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lishi va hamisha ana shunday hamjihatlikda, birdamlikda hayot kechirib, yurtimiz rivojiga birgalikda hissa qo'shishlarini tilashdi. Shuningdek, mustaqilligimizning 31 yillik shioriga ham alohida to'xtalib, yangi O'zbekistonning taraqqiy etishida eng avval xalqimiz va unda istiqomat qilayotgan har bir fuqaroning qadr-qimmati, uning huquq va erkinliklarini ta'minlash ko'zda tutilganligini aytib o'tishdi. San'atkorlar xalqimiz bilan samimiy va ochiq muloqotlar qilib, xalqimizga o'zlarining ijodda qilayotgan yangiliklari, rejalari haqida aytib, shu yerning o'zida yig'ilganlar taklifiga binoan sahna ko'rinishlari ham namoyish qilishdi. Bu esa uchrashuvni yanada pozitiv darajaga olib chiqdi. Ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilayotgan ushbu tadbirlar mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan tashkil qilingani quvonarli albatta. Tadbirda ishtirok qilgan taniqli shoiralar ham yig'ilganlarga o'zlarining ijod namunalarini o'qib eshittirdilar. Mana prezidentimiz tashabbusi bilan bizani mehr karvonimiz sizlarning o'lkangizga yetib keldi. 200 nafardan ortiq san'atkorlar, ijodkorlar, olimlar, shoir, shoiralar, teatr, kino aktyorlari hammamiz jam bo'lishib mana shu o'lkangizga yetib keldik. Men juda ham xursandman. Sababi ham birinchi marta hayotimda kelishim Qoraqalpog'istonga. Rostdan ham juda ham chiroyli o'lka. Odamlar menga juda ham yoqdi. Ajoyib bir tashrif bilan bizani kutib olishdi. O'zgacha e'tibor bilan, o'zgacha tayyorgarlik bilan kutib olishdi. Biz ko'pgina nimalarda qo'shni ulkalarda bo'lamiz, tadbirlarda qatnashamiz, lekin Qoraqalpog'istonda o'zgacha bir chiroyli kutib olishdi. Men juda ham xursand bo'ldim. İnsanlar ham juda ham samimiy. Umuman Qoraqalpoq o'zbek ajratib bo'lmasgan. To'g'risi men boshqacha bo'lsa kerak desam, yo'q, tililarni ham juda ham bemalol tushunamiz. Hattoki o'zim bir kuplet she'rimni tarjima qilib, Qoraqalpoq tilida o'qishga harakat qilganman. Xursand bo'ldim. Shunchalar yaqin bir qadrdon ekanimizdan xursand bo'ldim. Bizani hech narsa ajrata olmaydi, to'g'risi. Chunki bizani ota-bobolarimiz bir. Hammamiz bir insonlarning farzandlari, biz urug' ajdodlarimiz bir. Shuning uchun hamisha ham jihat bo'lib, inoq bo'lib yashashimiz kerak deb o'ylayman. Maqsadimiz bizdan oldimizga shunaqa bir taklif bilan chiqishdi. Aslida mezbon mehmonni ko'ynini olish kerak, lekin bizdan tashrifimiz boshqacha, ya'ni biz mehmon bo'lib mezbonlarning ko'ynini olishimiz kerak. Sizlarning qalbingizga Qoraqalpoq elini qalbiga ozgina bo'lsa-da quvonch olib kirsak, shodlik olib kirsak va bizdan kelgan yuzlarda qolgan tabassum yana ancha paytgacha saqlanib qolsa, biz o'zimizni mehnatimizni uddalagan deb o'ylagan bo'lardim. Uchrashuvda so'zga chiqqan yana bir mehmon ijodkor, taniqli aktyor Ma'ruf Atajonov Eliqala tumani haqida o'zining samimiy fikrlarini bildirib, agar biz O'zbekiston tarixini dunyoga tanitmoqchi bo'lsak, eng avval Eliqala tarixini alohida e'tirof etib, tarixiy seriallar va kinofilmlarni aynan mana shu yerda olishimiz zarur deya ta'kidladi. Tadbir mana shunday iliq fikrlar va san'atkorlarning diltortar taronalari bilan yanada qizg'in davom etdi. Bo'ynimga osqanim qalam pirlali shiorni ko'rmasam bo'laman dali. Bo'ynimga osqanim qalam pirlali shiorni ko'rmasam bo'laman dali. Biz ham o'z o'rnida bugungi tadbirga faiz kiritgan xalqimizning qalbidan joy olgan mahoratli aktrisalarni suhbatga tortdik. Mana bize mana bugundan boshlab prezidentimizni tashabbuslari bilan O'zbekistonda el aziz inson aziz shiori ostida o'tkazilayotgan tadbirlarda ishtirok etyapmiz. Bilasizmi, bu baxt deb o'ylayman, chunki biz anchadan beri, men o'zim masalan juda ham ko'p yillardan beri Qoraqalpog'iston bilan hech ham hamnafas bo'lib, biron bir nimada birga bo'lmagandim-da Qoraqalpog'istonliklar bilan. Lekin institut davrida
davrida, oliygoh davrida biz Qoraqalpog'istonlik studentlar bilan, qizlar bilan, yigitlar bilan bir nimada o'qiganmiz. O'sha paytli 70-yillar edi. Men u davrni eslab ketdim, chunki paxtalarga birga borardik. Juda ham ahil edik, bitta oila edik. Chunki u qizlarni hatto musofir bizga kelishdi uzoqdan deb uylarimizga olib ketardik. Juda hali bitta oilani farzandidek bo'lib qolgandik. Mana hozir kelib, men shunaqa xursand bo'ldimki, 50 qalaga tushganimdan yana xursandmanki, sizlarni shunaqa chiroyli bir insoni qalbi keng bir hokimiyla bor ekanlar, bizani shunaqa chiroyli tadbirlarimizni o'tkazishga juda ham katta yordam berib, mana hamma joyga chiroyli tashkil qilib, bizani juda quvonch bilan kutib olishyapti. Yana bir narsasi quvonchliki, biz sizlarni o'sha Qoraqalpoq xalqini qalbidan issiq o'zimizga qalb olyapmiz. Chunki qalbi qaynoq xalq bo'ladi. Yana mehr ulashish kerak bo'lsa, ular bizaga ulashyapti, biz ulardan olyapmiz. Shu mehrni ulashgani kelganmiz, o'zimizda bor mehri. Men aytaman, do'stligimiz abadiy bo'lishini xohlayman. Yana bunaqa tadbirlar ko'p bo'lishini, yana mana shu 50 qaladagi barcha mahallalarni, tumanlarni olishi, mana Faridaxon bilan birgalikda borib olishni xohlab turibmiz. Endi san'atkor ahli borki, bizani niyatimiz juda ham samimiy, juda ham yaxshi. Chunki haqiqatdan bilamizki, san'at insonlarni bir-biriga bog'laydi. Biz bularga mehr beryapmiz, lekin haqiqatdan yodgorman aytganlardek, mehrni 50 qala xalqidan ham olyapmiz-da. Bulardan kuch olyapmiz, quvvat olyapmiz, ilhom beryapti bizlarga. Ayniqsa yosh sportchilarni ko'rdik, ularni erishgan yutuqlarni qarang. Shaxmatchilarni qarang, shaxmatchi yoshlarimizni. Naqadar ular hayotga tashna. Ularni ko'zlaridan bilsa bo'ladi, yonib turibdi yoshlarni ko'zlari. Bu ham bo'lsa mana shu yurtimizdagi tinchlikdan, mana shu prezidentimizni ularga bergan imkoniyatidan deb bilaman. Albatta hozirgi yoshlarga imkoniyatlar juda ham cheksiz berilgan. Mana shu imkoniyatlardan biz bildikki, ko'rdikki, o'zimiz guvoh bo'ldik. Qoraqalpoq yoshlari juda ham to'g'ri foydalanishayotgan ekan. Men juda ham xursandman. Men Qoraqalpog'istonga kelganman avvalam. Lekin shu orada bildimki, juda ham katta o'zgarishlar bor. Har tomonlama yuksalish bor. Go'zal bo'lgan hamma joylar, ko'mku, yo'llar chiroyli, tekislangan, hamma mahallalarda chiroqlar yonib turibdi. Biz kechqurun keldik, shunaqangi aeroportdan tushib bilan bizani non, tuzlar bilan kutib olishdi. Bu ham bo'lsa Qoraqalpoq bilan o'zbekni bir-biriga bo'lgan mehr muhabbati, do'stligi. Men o'ylaymanki, mana shu rishtalar mustahkam bo'lsin, hech qachon uzilmasin. Chunki biz bir tani bir jonmiz. Yuqori kayfiyatda yakunlangan tadbirdan so'ng targ'ibot guruhi a'zolari ushbu yillik qalavul fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi, boquvchisini yo'qotgan, nogironligi bor va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga ham tashrif buyurib, ularning o'ksik ko'ngillarini ko'tarishga harakat qilishdi. Bu tashrif boquvchisini yo'qotgan ozgina mehr va muhabbatga, e'tiborga tashna qalblarning minnatdorchiligiga sabab bo'ldi. Ellikqal'a tumanida hafta davomida davom etadigan ma'naviyat festivali doirasida bu kabi tadbirlarning ko'pisi o'rin olgan.